Assalomu alaykum, musofirda yurgan aka ukalar. Mana avtobuslarimiz посадка ga qo'yildi, akalar, ukalar. Mana bunisi bugun tushib ketyapti, akalar. Mana bunisi ertaga tushib ketadi. Behijolat telefon qilaverasizlar. Har xil negativ gaplarga ishonmanglar, akalar, ukalar. Avtobuslarimiz ideal holatda mana, akalar. Ko'rib qo'yaverasizlar. Ichkariga ham kirib ko'rsatib qo'yamiz, akalar, ukalar. Bu yerga oyoqlarni yechib chiqadigan avtobuslar mana, akalar. Behijolat ko'rib ko'rasizlar, mana oyog'imizni yechib bemalol chiqib, mana avtobuslar ideal holatda. Samolyot desangiz ham bo'laveradi. Зарядное устройство, konditsioner, hamma yo'q ishlaydi, akalar. Ko'rib ko'rasizlar mana. Mana датчик lar ham yoniq, akalar. Avtobuslar ideal holatda, har xil negativ gaplarga ishonmanglar. Ideal holatda avtobuslarimiz. Kimda kim ketadigan bo'lsa, ekranlarga nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Behijolat telefon qilaverasizlar mana, akalar. Bunaqa avtobuslar ideal holatda ko'rmagansizlar, akalar, ukalar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mana, akalar, ukalar. Золотой koronadan qarzi borlar ham, dokumentida muammosi borlar ham bemalol aloqaga chiqaveringlar. Mana avtobuslarimiz ideal holatda, akalar, ukalar. Ko'rib olinglar, mana зарядное устройство, hamma yo'q ishlayapti. Behijolat telefon qilaverasizlar. Har xil negativ gaplarga ishonmanglar, брат lar. Mana holat. Ertagalikka посадка mizga tayyor mana, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammanglarga yaxshi kayf.